منم اخیم سندی گلدن میخوام اکی زیان که تکم رحمت انسان یکی گلدن اونم دوارد کنه میز که معمولا یتمه قلده از obunachilar, mana bugun biz Yangi bozor mahallasi, shu quyi Yangi bozor mahallasi Sayot qishlog'iga keldik. Bu yerda bitta opamiz juda bir og'ir xastalik, kasallikka duchor bo'lganliklari uchun hozir opamiz o'zlari Hindistonda davolanishga ketgan ekanlar. Shu uchun uylardan kelib bir sheni bir abzor qilib video qilib chiqarib sizlarga yetkazish maqsadimiz. Nima deydi, u yoqqa borganlardan keyin mablag' masalasida salgina qiyinchilik bo'lgani uchun biz shuni esaga qaror qildikki, mana saxovat esa insonlarimizdan iltimos qilgan holda shu xolamizga bir sal yordam bersak. Nima deydi, eskilarimiz savob ishni har kun qilish kerak, har doim qilish kerak, chunki bu dunyodagi jamiki qilgan ishlaring, qurgan uylaring, mashinalaring hammasi shu dunyoda qolib ketadi, faqatgina u dunyoga savobini olib borasan deb bejizga aytib o'tishmagan. Mana akamiz bilan shu ko'chani vakillari ekanlar, shu ko'chani vakillari bilan hozir suhbatlashamizda, keyin ichkariga kirib ichkaridagi sharoitni ham o'rgangan holda sizlarga yetkazamiz. Mana shuni ko'rib to'xtaganingizdek, ana shu oddiy uyda, mana shu yerda yashaganlar shu kishi. Ismlari nima edi kishini? Bog'iy va Gulchehra. Gulchehra opamiz. Gulchehra opamizni 5 ta farzandlari bor. 5 ta yosh farzandlari bor. Voyaga yetmagan. Voyaga yetmagan farzandlari bor. Turmush o'rtog'i yo'q. Turmush o'rtoqlari yo'q. Yolg'iz ona u kishi. Shu nima deydi, mana ko'rib to'xtagan uyi qo'ldan kelgancha qilib, mana shu farzandlar voyaga yetkazib turganda, mana bu ahvol bo'lib, oshqozon qanaqa kasalliklari siz aytdingiz? Oshqozon osti bezida o'simtasi bor. Oshqozon osti bezida o'simtasi bor. 2 marta Toshkentga borib davolanib keldi, hech qanaqa foydasi bo'lmadi. Uyda bitta nogiron ham boqayapti, o'zini opasini ham ko'chirib kelgan sherda bu kishi ham yashayapti. Ahvol juda nochor. Nima bu kishini nima Ankalayski deydi. Ankalayski kasallik degan ekan. Ankalayski kasallik. Biz albatta hozir ichkariga kirib, ichkaridagi nima gaplashamiz. Opalari bor ekan, u kishi ham nogiron, u kishi 2 yildan buyon yotoqda. Insult kasalligi bilan 2 yildan buyon yotoqda qolgan ekan. Shu kishiga ham qarab to'xtagan ekanlar. Mana bunday bo'lib qolib, u kishi qachon bo'ldi bu holatda? Qachondan beri yugur-yugur qilyapti? 1 yildan buyon pastda yuguryapti. 1 yildan beri. Faqat borar Toshkentga kelar, borar kelar. Faqat xarajatda hammasini o'zingiz tushunasiz-ku. Hozir ayni damda u kishi Hindistonda davolanayaptilar. Endi qarindosh urug'chilikda ham hamma kishi qo'shilib juda ko'p pul xarajat qilingan, o'zi 1 yildan buyon bormagan, doktorxonalari qolmagan, jamini sovuri bo'lganlar. To'g'risida endi to'g'risini aytish kerak, qarindosh urug'lar ham qo'ldan kelgancha puldan, moddiy yordamdan hammasidan oilaviy yordamlargacha qarashib kelishgani, endi taqdir taqozosi bilan mana Hindistonda ekanlar. Hozir ichkariga kirsak, ichkaridagilar bilan ham bir suhbat olib bordik. Qani marhamat, o'zingizni yurib boshlang. Kel. Mana ko'p to'xtaganingizdek, mana uy joylari mana shu holda. Endi bitta ayolni o'ziga ham juda qiyin. Mana shu 5 ta farzandni voyaga yetkazay, uylantiray, shularni uyli joyli qilay, qizlar bor ekan chiqaray deb harakat qilib turganda, mana bu bir nima deydi, endi Alloh dard beradigan Alloh, oladigan ham Alloh, Allohdan bir duosini qilib so'rab qolamiz. Shu xolamizga shuncha farzandlari nima deydi, kamolni ko'rishini nasib qilsin deb. Qani kiramizda, ichkarida davom qildiramiz. Obunachilar, mana xonadon uyga ham kirdik. Assalomu alaykum. Assalomu. Biz ana sizlarni chaqirdingizlar, mana keldik. Siz
Nima opamiz? Gulchehraning dugonasi bo'ladi. Gulchehraning dugonasi. Biz 11 yillik sinfdoshimiz. Yoshlikdan bolalikdan. Sinfdoshimiz qiynalib, bolalarni voyaga yetkazdi. Turmush o'rtog'i yo'q. Yolg'iz ona yashaydi. Mana opalari 2 yil bo'ldi. Insul olib to'shakda. Qani bo'lmasa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ismlar nima bo'lsin? Hali opa 2 yildan beri shu yerda yotibsiz. Ha. Sizni u kishi nima? Singillaringiz. Singlim barlaka hozir shekel didoadi, barla ishga olmaydi. Qaljon shu. Bo'lmasa opasini ko'chirib olib kelib shu yerda o'ziqarayotgan edi. Ha. U kishi qani opamni? Mana qani opamni. Gulchehra. Gulchehra opamiz. Mana opalarim, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana Gulchehra opamiz mana o'zlarini opalarini olib kelib shu yerda qarab bir nima deydilar bir ko'maklashib nima qilib turgan joylarda endi kasal bo'lib qolibdilar. Hozir Hindistondalar. Hindistonga ketgan, almayaqa o'zlari. Ha, sizga qarab to'xtagandi. Xo'p. Bo'lmasa hozir bitta nimani qo'yamiz videoni hozir Hindiston bilan biz bog'lanamizda Hindistondan shu joydagi ham nima Gulchehra opa bilan gaplashtirib videolarni olamizda biz sizga buni ko'rsatib o'tamiz yana tinimsani nima qilamiz telefon raqam va plastik kartalarni pastga yozamiz qo'llaringizdan kelgancha shu telefon raqamlarga telefon qilib yoki plastikka pul tashlasangizlar o'zlari olib shu joyda ehtiyojlari uchun ishlatadilar. Hozir demak biz videoni ko'rishni davom qilamiz. Mana onajonni ko'rdingizlar. Ichki motasi onasi kelsa bo'lib qolmasin. Ota-onalarimizni vaqtida qadrlab yaxshi qaraylar. Sizlardan iltimos, sizlarga yordam bering, iltimos. Onamni davolatib ketishim kerak, shunga yordam beringlar sizlardan iltimos. Hozir onam o'zini ham ko'rsataman sizlarga. Assalomu alaykum, yurtdoshlar, aziz buxoroliklar, qoraqoliklar. Mana men Hindistonga keldim. Xona kesiga ham kattakon rahmat. Hindistonga keldim, onam davolatgani. Bizga mablag' yetmay qoldi. Salom, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Mana xonaga boshladim. Nima qilyapsiz? Aziz obunachilar, mana Gulchehra opamizning plastik kartalari bor ekan. Biz hozir oldik 62 57 02 29 59 76 79
ana shu plastik karta o'zlarini otlariga ochilgan ekan, mana sizlarga yaqindan ko'rsatyapman. Shu raqamga pul tashlasangizlar, bemalol bular olib pulni Hindistonga o'tkazadi. Mana ko'rganingizdek, hozir bular Hindistonda hozir bular. Hozir bularga 10 ming dollarmi? 10 ming dollar pul yetmaganligi sababli bular nimasini nima deydi, davolanishda qiyinchilik tug'diryapti-da ular. Hozir agar siz bemalol bular bilan bog'lanish iloji bormikan deydigan yurtdoshlarimiz uchun 94 kodi bilan 144 0923 qaytaraman, 94 kodi bilan 144 0923 telefon raqamiga bemalol saqlanib qilib Telegram orqali yoki YouTube nima orqali gaplashsangiz bo'ladi. Telegram orqali masalan WhatsApp orqali, Imo orqali gaplashsangiz ham bemalol. Shu yigitning nomeri, ismi nima edi? Hasan. Kim o'g'illari? Ha, o'g'illari. Hasanjonning o'zlari shu raqamda bo'ladilar. Qachon telefon qilsangiz, telefonni ko'tarib Hindiston bilan gaplashsangiz bo'ladi. Hozir Telegram ishlab to'xtatdi. Mana ko'rib to'xtaganingizdek, mana shu xonadonda mana 5 ta farzandni shu yerda boqib, katta qilib voyaga yetkazib turgan xo'sh Gulchehra opamiz mana hozir betob bo'lib nimada Hindistonda yotibdilar. Mana videoni ham ko'rdingizlar azizlar. Hozir 10 ming dollar pul yetmayapti. Nima deymiz endi saxovat pesha insonlarga? Biror gap so'zlaringiz bo'lsa ayting. Nima deysiz saxovat pesha insonlar? Mayli, nima aytaman. Mana qaynopamiz Hindistonda kasal. İltimas qo'llaringizdan kelgancha yordam etinglar. Hozir 10 ming dollar yetmayapti. Operatsiya etmoqchilar. Albatta bu xudodan o'zlariga minbarvar bo'lib xudodan xudodan qaytadi bo'lmasa. Qo'llaringizdan kelgancha yordamlaringizni ayamanglar. Bizlardan qaytmasa xudodan qaytsin, itdan yaxshiliklaringiz. Rahmat sizlarga. Juda bir qiynalib yashadim. Qiynaldi mana. Bu qaynota mana bunaqa bo'ldi mana dedi. 5 ta farzandni boqib, bir ayol, bir ayol shuncha ish qilib, mana ko'rib to'xtaganingizdek, ana shu xonadonda voyaga yetkazib kelayotgandi-da. Hay nima deymiz? Yurtimizning yurtdoshlari. Yurtdoshlarimiz saxovatpesha insonlar, O'zbekistonimizda. Albatta, albatta. Juda ko'p insonlarga sog'omon kelsin, o'g'illarini uylantirsin. Yordam qilinglar, qo'ldan kelgancha. Ana aytmay, masalan, tadbirkorlarimiz aytmay, masalan, pul tashab qo'yyaptilar. Buni biz yaxshi bilamiz. Chunki shu Qorako'limizda nechta kasallarimiz chiqargan bo'lsak, hammasi davolanib kelyapti. Bular albatta sizlarni duo qilyapti. Qo'llardan kelgancha shu duo qilyaptiki, shu menga yordam bergan insonlarni qo'llab-quvvatlagan Xudo deb Xudodan so'rab, kecha kunduz yig'lab duo qilyapti. Bu insonlar faqat sizlar tufayli nima deydi, sog'lom bo'lib, nima deydi, shu yorug' dunyoda tikka yurib, farzandlarini boshiga yuribdi. O'zingizni asrang aziz yurtdoshlar. Sog'likka beparvo bo'lmang. Hammalarga kattakon rahmat oldindan, sog'lik salomat bo'ling hammalaringiz. Hech kim kasal bo'lmasin. Bor bolalarni ham sotib Toshkentda davolandilar. Hamma pullar Toshkentda ketdi, foyda qilmadi. Rahmat. Sotishdan esa hech nimalar qolmadi qaynopama. Iltimos yurtdoshlar, qo'llaringizdan kelgancha yordam etinglar. Rahmat sizlarga. Sog'lik salomat bo'ling, sog'lig'ingizga beparvo bo'lmang aziz yurtdoshlar.